Kecha oqshom dadamni eslab rosa yig'ladim. Sog'indimmi, hijronmi? Rosti buni bilmadim. O'g'lim ko'rib holimni dedi: "Dada, ne bo'ldi?" Dedim: "Bolam, dilimni sog'inch kosasi to'ldi." O'g'lim dedi: "Dadajon, bir tepalab qo'yaymi? Issiq choy damladim, yo bir piyola quyaymi? Ortingizga bir yostiq qo'yib qo'ydim, suyaning. O'rningizdan tursangiz, yelkam tutay, tiyaning. Tog'oraga suv quyib, oyog'ingiz yuvaymi? Yo bitta Qur'on o'qib, g'amlaringiz quvaymi? Yelpig'ichda yelpiymi, rohat olar joningiz, shayman xizmatingizda har lahza, har oningiz. Dadajon, ayting faqat, nechun ko'zingizda yosh, go'yo bulut ortida qolib ketganday quyosh? Bolajonim mehridan battar to'lib yig'ladim. Mayli bolam, eshit deb asta boshin siladim. Bolam, bobojoningni eslab yig'ladim bexos. Parvo qilma, bu yig'i farzand sog'inchiga xos. Senga havas qilaman, dada desang yarashar, duo qilsam haqqingga ko'kda malak talashar. Bobong xizmatlarida men ham sendek turganman, duolarim mevasin sendek o'g'il ko'rganman. Dadam duo qilganday duo qilay haqqingga, doim sog' omon bo'lgin, jon fido qil xalqingga."